Xudo xohlasa, yana sotamiz. Mana, aka, videoga o'tirib boshlaydi. 17 200 qo'yamiz. 17,5. Xudo xohlasa. 17,5 bermaganimni mayli qo'ying. Yarim yarim. Moshina qanaqa mehr bergan bo'lsangiz, aka, hammasini hozir Kim 2,5 Man shular hammasini barakasini bersin. Akalar, ko'rdinglar, mana shu akamlar bilan hozir Malibuni kelishdi. 17 200 dollarga hozir sizlar bilan mana shu Malibuni обзор qilib beraveramiz. Aka, 2,5 ming dollar xarajat qilgan ekansiz. Olgan odam hech qanaqa расход qilmaydi. Qilmaydi, inshaalloh. To'g'rimi? Ходовой, motor, korobkalarni ishlari yo'q. Yillari 2018-yil, бордовый цвет da. 19, adashib ketaman. Aka, bitta zavat qilib bering endi buni. Kalit o'zida ekan. Akalar, кованый diskalar ko'rishinglar mumkin. Eng yengil diskalardan, to'rtta balonlar. Mers ходовой qilingani. Mers ходовой 700 dollarga qilingan. 700 dollarga Mers ходовой lar qildirib qo'yilgan. Akalar, bitta mana shu лобовой ni o'zinglar alishtirib olasizlar. Видеорегистратор, полный panorama tom. Aka, сиденья larda обогрев lar, пробег imiz mana 77 ming. Mana, akalar, Bluetooth ulanib qoldi. 7945 bo'ldi. 78 ming deylik, aka, ani gumon bo'lib qolmasin, aka. Краска lari абсолютно top toza ekan, holatlari zo'r. Краска lari top toza, mana shu aka mashinalari. Bemalol kelib, o'zinglar ko'rib olib, yana barakasini qo'rsanglar bo'ladi. Bu заказ, bu yasattirilganmi deyman, заказ ga. Akalar, ko'rasizlar, вообще zo'r ekan farlari. Полный mana bunaqa garmdorlarga qo'ydirib qo'yilgan. Xullas, mana shu mashinani 8-martga ayollarga 8-martga ayollarga bosib olsanglar bo'ladi. 17 ming